Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. Kunlik valyutalar kurslari haqidagi ma'lumotlarni bir kun oldindan berib boroladigan kanalimizga xush kelibsiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni va bir dona like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan 24 noyabr kuni amalda bo'ladigan qiymatini e'lon qildi. Unga ko'ra, bir AQSh dollari 11 971 so'mu 40 tiyin bo'lib, 56 so'mu 73 tiyinga qimmatladi. 1 yevro kursi 13 797 so'mu 4 tiyin bo'lib, 61 so'mu 81 tiyinga qimmatladi. 1 Rossiya rubli 151 so'mu 81 tiyin bo'lib, 3 so'mu 54 tiyinga qimmatladi. Videomiz yoqqan bo'lsa, like bosing, kanalimizga obuna bo'ling. Manba: Markaziy bank.